Shu paytgacha menga berilgan eng g'alati savol. Bu yil katta o'g'lim 1-sinfga maktabga chiqdi. Maktab dokumentatsiyasiga men o'zim chiqa olmadim. Uydagilar bilan birga o'g'lim dokumentatsiyasiga chiqqanda o'g'limdan savol berishibdi. Bolam katta bo'lsang kim bo'lasan? U ham bilmadim debdi. Keyin turib menga telefon qilishdi. Bir payt telefonim zinglayapti. Labbi assalomu alaykum desam, mana shunaqa maktabdanmiz, o'g'lingiz keladilar, mana shu maktabga chiqyaptilar, sizga savolimiz bor edi deydi. Xo'p, eshitaman desam, farzandingiz katta bo'lsa kim bo'ladi deydi. Bir payt jim bo'ldimda, menimcha, по-моему, prezident bo'ladim. Orqada turgan odam jim bo'lib qoldi. Keyin aytdim, men qayerdan bilaman kim bo'lishini, mana kitob ko'rdim, men hal qilmayman-ku bola kim bo'lishini. Men yo'nalish berishim mumkin dedim. Lekin bola yoshligida har yili bir yil kosmonavt bo'laman deydi, bir yil prezident bo'laman deydi, bir yil tijoratchi bo'laman deydi. Har yili har xil kasbga qiziqadi. Ota-onalar bizani bu yerda vazifamiz nima? Biza bu yerda bolamizni to'g'ri tarbiya bilan o'stirishimiz, ya'ni xalqqa foydasi tegadigan, manfaati tegadigan bitta sohani mutaxassislik qilishimiz kerak bo'ladi. Sohani qachon belgilaymiz desa, sohani bolamizning o'zi belgilab oladi. Bolamizning prosta qiziqishini bilaylik, bo'ldi, o'shanga qarab yo'naltiraveramiz. Lekin bola har yili har xil narsaga qiziqadi desanglar, bu ham to'g'ri. Har yili har xil narsaga beraverasizlar. U nasib qilib, Allohdan qo'rqish o'rgatsanglar, xalqqa foydasi tegadigan yaxshi bitta bola bo'ladi inshaalloh. Bola tarbiyasi to'g'risida ko'proq ma'lumot olishni xohlasangiz, blogimga obuna bo'lib qo'ying.